O'zbekiston delegatsiyasining Amerika Qo'shma Shtatlariga rasmiy tashrifi munosabati bilan Willard Intercontinental mehmonxonasida uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda ikki mamlakat rasmiy delegatsiyasi a'zolari, vazirlik va kompaniyalar rahbarlari, biznes va ilmiy doiralar vakillari ishtirok etishdi. Hurmatli janob Ross, hurmatli kongressmen Kelly va kongress a'zolari, Curtis xonimlar va janob Shannon, aziz mehmonlar. O'zbekiston delegatsiyasining Amerika Qo'shma Shtatlariga rasmiy tashrifi munosabati bilan tashkil etilgan qabul marosimida barchangizni samimiy qutlashga ijozat bergaysizlar. Biz sizlarning timsolingizda O'zbekistonda amalga oshirilayotgan demokratik o'zgarishlarni qo'llab-quvvatlanayotgan mamlakatimizning haqiqiy do'stlarini ko'ramiz. Muzokaralar davomida joriy yilning kuz oylarida AQShda O'zbekistondagi rivojlanish istiqbollariga bag'ishlangan xalqaro konferensiya va O'zbek mumtoz musiqasiga oid shashmaqom forum va musiqiy kechasini tashkil qilishga kelishib olindi. Tadbirda yana bir e'tiborli voqea bo'ldi. Ko'p yillik samarali ijodi, O'zbek maqom san'atini rivojlantirish, xalqimizning boy madaniy merosini dunyoda targ'ib etishga qo'shgan hissasi uchun maqom ansamblining sobiq xonandasi Izro Asherovich Malakovga O'zbekiston Respublikasi xalq artisti faxriy unvoni berilgani e'lon qilindi. Izro Malakov yuksak e'tibori va qadrdon O'zbek xalqining unvoni uchun prezidentimizga minnatdorlik bildirdi. Muhtaram prezident, siz do'stlik nurisiz. Do'stlik ko'prigini butun dunyo davlatlari bilan quryapsiz. Mening san'atimni yuqori baho berganligingiz uchun sizga va butun ahli oilangizga, butun hamkasblaringizga chuqur minnatdorchilik izhor qilaman. O'zbek xalqining boy san'atini jamoatchilik orasida keng targ'ibot etishiga jonim boricha xizmat qilaman. Amerikada Shashmaqom akademiyasini ochib, 7 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan bolalarga o'zbek tilida Shashmaqom sirlarini o'rgatib kelyapman. Amerika safari davomida ijodiy guruhimiz san'atkorning xonadoniga tashrif buyurishga muvaffaq bo'ldi. Yo'q dur kechalar ko'zimda oy ko'r, do'stum.
Изром Малаков 1938-yilda Shahrisabzda tug'ilgan. 20 yildan ortiq vaqt davomida hozirgi O'zbekiston teleradio kompaniyasi qoshida o'sha paytlarda tashkil etilgan maqom ansambli yakkaxoni bo'lgan. U tomonidan o'zbek va tojik tillarida ijro etilgan 200dan ortiq mumtoz qo'shiqlar o'zbek mumtoz san'atining oltin fondiga kiritilgan. 1992-yildan beri AQShda yashab faoliyat olib borayotgan yurtdoshimizning sa'y-harakatlari tufayli Amerikaning 40dan ortiq shaharlarida o'zbek mumtoz qo'shiqchiligi kechalari tashkil etildi. U Buxoro yahudiylarining maqom ansambli yakkaxoni sifatida Sharq taronalari xalqaro festivalda ham Qo'shma Shtatlar nomidan ishtirok etgan. Shuningdek, Gollandiya, Avstriya, Isroil, Marokko, Germaniya, Polsha, Angliya va boshqa davlatlarda o'tkazilgan xalqaro musiqa festivallarida bo'lib, o'zbek maqom san'atini dunyo ahliga namoyish etgan. Izro Malakov 2015-yilda Amerikada Shashmaqom akademiyasiga asos soldi. Hozirda akademiyada 100dan ortiq iste'dodli yoshlar mumtoz kuylarimizni o'rganib kelishmoqda. Shu yilning 29-avgust kuni Toshkentda Izro Malakovning O'zbekiston Respublikasi mustaqilligi kuniga bag'ishlangan konserti bo'lib o'tishi kutilmoqda. Dunyo kezib go'zal-go'zal yurtlar ko'rdim. Jannatmonand o'lkalarda hayron yurdim. Ammo sendek yuragimga aziz bo'lgan biror yurtni topolmadim, ona yurtim. Men noningdan shirinroq non topolmadim. Men nomingdan azizroq nom topolmadim. Shoningdan da yuksakroq shon topolmadim. Tarixlarda nomi ulug' ona yurtim. Assalomu alaykum. Qalbi ezgulikka limmolim bo'lgan aziz yurtdoshlar, qo'shiq va san'at shaydolari. Bugun go'zal didorlashuvimizning boisi o'zbek mumtoz san'atining munosib davomchilari, ustoz san'atkorlar, O'zbekiston xalq artistlari Izro Malakov hamda Muhabbat Shamayeva vatanimizga tashrifidan unumli foydalandik desak mubolag'a emas. Zar qadrini zargar biladi deganlardek, vatanni sog'inchi, uning hijroni, yurtdoshlarga bo'lgan mehr muhabbat bugungi konsertimizda tug'yon uradi desak mubolag'a emas. Bugun ana shu sog'inchni sizlarga taqdim etishga shaymiz. Azizlar, yaxshi bilasiz, O'zbekiston xalq artisti Izro Malakov o'zbek mumtoz san'atiga o'zining munosib hissasini qo'shib, dastlabki ijodiy faoliyatini Yunus Rajabiy nomidagi maqomchilar ansamblida boshlagan va ana shu yerda uzoq yillar faoliyat yuritish davomida ko'plab shogirdlarni tayyorlagan. Agar ijozat bersangiz, biz ana shu shogirdlarni hozir davramizga taklif etsak, kutib oling, O'zbekiston xalq hofizlari Beknazar Do'stmurodov hamda Abdunabi Ibrohimov. Bog'ara qo'ysang qadam, gulguncha qolmay xandadur. Qomatingdan sarvlar voy, ar-ar qadinga bandadur. Дарья, гегевар, бандадур.
sandadır. Naylayın sersem bulunmam, köy işkinge kiriyem. Naylayın sersem bulunmam, köy işkinge kiriyem. Bu cünün sehre O'zbekiston xalq hofizi Beknazar Do'smurodov. Zirokan aytgan qo'shiqlari yoshligimizni eslab, hatto ko'zimizga yosh yig'ladik o'sha davrlarda olib. Ustozlarning ruhlari shod bo'ldi. Mana Zirokan keldi, buyur mana prezidentimiz bunaqa men aytdimki, sizdagi san'atkor, baxtli san'atkor yo'q. Prezidentimiz borib Amerikaga borib sizni taqdirlab keldi mana. Bu nimadan o'sha maqomga bo'lgan hurmatidan kelgan mehmonlarga xush kelibsizlar deymiz. Hamisha yurtimizda shunaqa bayramlar bo'lsin. Sog'-salomat bo'ling, rahmat. Aziz do'stlar, sahnaga O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Gulbahor Erqulovani taklif etamiz. Feruz Ogahiy g'azali. Mushkul qo'shing yana hayating Ulchash mujallana ustlanay Qatlim uchun nas keltirur yarayin unil diban sana ustlanay Unil diban sana
juda bizga qadrdon kela ular ham bular bilan uzoq yillar birga mana Izrokam bilan maqomda ishladik. Bular ham ustoz. Mana shu prezidentimizni qo'llaridan birinchi shu unvonni bu kishi oldilar. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin bularni. Ustozning yana bir shogirdlari bugun mana sozandalar ansamblini boshqarib o'tiribdilar. Ahmadjon Dadayevni go'zal ishtirokli ovoziga muxlislar juda ko'p. Biz hozir O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ahmadjon Dadayevdan ustoz ijro etgan qo'shiqlardan birini aytib berishni iltimos qilamiz. Marhamat, tinglang, bo'l menga mahbub. Fahriddin Sodiqov musiqasi, Saida Zunnunova she'ri. Thank you.
aka, bugungi konsertdan nimalarni kutyapsiz? Men bir narsani aytmoqchi edim-da. Men Izro akamga ko'p shuni aytib beraman. Men yosh bo'laman, esimni taniganda bir shu dadam endi hovlida ish ko'rgan bo'lsalar, endi televizorda, endi televizor ali hovliga olib chiqib qo'yiladi, eshitilib turadi. Qanaqa ishlari bo'lsa ham kelib qo'llari ali televizorga qarno qararlardi. Izro ekan o'sha endi Shahrisabzdan kelib boshlayotgan bosqichlar ekan-da, Toshkentda endi ali televiziyada qatnashib keyin diqqatman eshitib, bu bola hali xudoxolisi zo'r ijrochi bo'ladi, mana maqomni mana bunday etish kerak deb shu gaplari hech esimdan chiqmaydi dadamdan. Endi dadam endi albatta tushunadilar, buni qadriga yetadilar, biladilar. Shunda shu dadamlarni bo'lgan diqqati, bir qandaydir e'tibori, aytayapman, man juda qulog'imda keyinchalik o'sha Izro aka mana radio komitet haligi maqom ansamblida ishladilar, keyin ko'p xizmat qildilar. Albatta o'zbek maqomini rivojlanishiga albatta katta hissalari katta. Hozir sahnaga Sharq taronalari xalqaro festivali sovrindori, Ozarbayjonda o'tgan xalqaro maqom festivali g'olibasi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Turdiyevani taklif etamiz. Samarqand ushog'i Zebo Niso g'azali. چشم سور مساو اینجاست نگاهی گرم و اگاه ای دل ربای جاسته Yeah.
Bugünkü kunda, bugünkü shunaqa bir chiroyli kechada ishtirok etayotganimdan juda ham baxtliman. Bunday ustozlar qatorida biz ham mana shu kunda bir guvohi bo'layotganimizdan xursandman. Ustozlarimiz xush kelibdilar. Biz o'sha hattoki orzu qilganmiz, havas qilganmiz. Bir ko'ramizmi shunday insonlarni. Mana orzularimiz, niyatlarimiz amalga oshdi. Yurtboshimiz, mana shu ustozimiz O'zbekiston xalq artisti Isroil Malakov ko'zlarida yosh bilan buni guvoh bo'lganmiz o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida juda ham yig'lab faxr bilan yurtni sog'inganlarini sog' bo'lsinlar ustozlarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Azizlar, shuni aytib o'tishimiz kerakki, bugun O'zbekistonimizni mehmonnavoz eshiklari butun dunyo uchun ochiq va bugungi kunda ustoz san'atkorlar bilan birgalikda 200 ga yaqin amerikalik mehmonlarimiz hozir yurtimizda tashrif buyurib, yurtimizning go'zalliklariga hayron bo'lib, bu o'zgarishlardan ular xursand bo'lib, haqiqatan O'zbekiston jannatmonand yurt ekanligiga yana bir bor amin bo'lishmoqda. Azizlar, mehmonlar nomidan o'zlarini go'zal dil istaklarini izhor qilish uchun biz hozir davramizni to'riga Nyu-York shtati a'zosi Alek Brook Krasnikni davramizni to'riga taklif qilmoqchimiz. Marhamat. Сегодня у нас очень приятная миссия. Мы привезли вам привет и поздравления от большого и дружественного Узбекистана, американского народа и американского конгресса. Сегодня в зале вместе с жителями Ташкента и других городов Узбекистана присутствуют и жители Америки. Так получилось совершенно закономерно, что история, культура, традиции, музыкальные традиции превзошли все политические предрассудки. И сегодня мы снова все вместе. Мы сегодня чествуем человека, который внес огромный вклад в американскую культуру, не только культуру Узбекистана. И это событие не прошло незамеченным для Конгресса Соединенных Штатов Америки. По инициативе Американского конгресса выходцев из Центральной Азии Конгресс Соединенных Штатов наградил специальной грамотой Эзра Малакова, Эзра Ака, человека, который внес огромный вклад не только в узбекскую музыку, узбекскую культуру, культуру Узбекистана и народов Узбекистана, но и огромный вклад в культуру американского народа. Америка – страна эмигрантов, мы все это знаем. Выходцы из Узбекистана сегодня гордятся своими корнями, живя в Америке. Огромная заслуга Эзра Малакова. У меня в руках специальный адрес Конгресса Соединенных Штатов и специальное письмо, которое посвящено уникальному событию. Президент Узбекистана вынес грандиозное решение, уникальное совершенно, наградить американца, который уже американец 26 лет, званием народного артиста Узбекистана. Это событие уникальное, и оно отмечено Конгрессом Соединенных Штатов также в специальном письме на имя президента Узбекистана Шавката Мирзиёева. В этом письме Конгресс Соединенных Штатов благодарит президента за это уникальное событие и за звание, которое получил американский гражданин. Американский конгресс выходцев из Центральной Азии очень надеется на то, что это событие, как и другие предстоящие праздники и события, внесет огромный вклад в отношения между Америкой и Узбекистаном, и они станут крепкими, еще крепче. Спасибо большое вам всем. Спасибо. Улуғ устоз, Узбекистан халқ артисти Изро Малаков. Ассалому алейкум, қадрли дўстлар. Hamvatanlar, man o'zimga ishonmayapman. Bu buyuk hodisa bo'ldi men uchun hayotimda. 25 yil O'zbekistonni tark etib, Amerika Qo'shma Shtatlarida dunyoning taqozosi bilan yashab yotgan insonni buyuk O'zbekiston kadomiki butun dunyo tan beryapti hozir. Yana undan tashqari munoqa buyuk prezident 33 million O'zbekiston aholisini yuragidan o'chmas joy oldilar. Umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat sizlarga. Katta rahmat.
Ustoz endi ketib qolmaysiz. Ustozga O'zbekiston xalq artisti unvoni berilishiga sabablardan bittasi Amerikada bo'lib turib, aytganimdek, o'zbekligini, o'zbek farzandi ekanligini his qilgan holatda milliy maqomlarimizni yoshlarimizga, farzandlarimizga tinmasdan o'rgatib kelyaptilar. Men ham ustozni qo'llariga kelganimda 16 yoshda edim. Institutda birinchi o'sha milliy mumtoz ashulachilik saboqlarini ustozdan olganmiz. Mana bugun bitta sahnada yonlarda turganimdan xursandman. Men hozir eng kichkina shogirdlarni taklif qilmoqchiman ustoz. Kutib oling, Natan Binyaminov, Yakub Bakoyev, David Pinxasov, Binyamin Badalov. Ular haqiqiy amerikaliklar. Ingliz tilida gaplashadi, lekin o'zbek maqomlarini, milliy maqomlarimizni ma'nosini tushunib aytishadi, chunki ustoz tushuntirib o'rgatayotlar. Bunaqa shogirdlari yuzlab. Ustoz, endi dars o'tib berasiz. Agar tushuntirmasangiz, bular o'rganmaydi. Oldin tushuntiraman, o'zbekcha gapiraman, keyin o'zbek diksiyasi bilan o'rgatib, bular mansiz yurmaydi hozir. Qo'shchinor Alisher Navoiy g'azali. Tinglang. Tun oqshom bor, deyu kelmas. Meni shabye, shabistonim. Bugungi dasturdan nimalarni kutsa bo'ladi? Umuman bugungi dasturga qanchalik tayyorgarlik qilindi? Mana shu dasturga meni rejissor bo'lasiz deb taklif qilinganda hayajon bilan qabul qildimda, chunki biz ijrochilarni, Muhabbat opalarni qo'shiqlarini eshitib katta bo'lganmiz. Bugungi dasturdan
o'ylaymanki tomoshabinlarimiz ketkizishgan vaqtlariga achinishmaydi. O'zlarim bilan birgalikda bugun ijro aka bilan Muhabbat apani bir ijodiy kechasi bo'lar ekan deb 200 ta tomoshabin o'zlari birgalashib kelishdi. Xudo xolisa bir yaxshi bir tadbirni guvohi bo'lamiz. Yana bir narsani ustoz aytib o'tishim kerak. Bu yigitlar haqiqiy bir yurt farzandi sifatida bugun nafaqat ziyoratga, nafaqat sayohatga, balki bobolarini qabrlarini ziyorat qilishga ham kelishgan. Qarsigilar sadosasida Mo'g'ulchay Segohni mana shu jajji farzandlarimiz ijrosi tinglaymiz. Mo'g'ulchay Segoh. Aziz do'stlar, sahnaga O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Ustoz, xush kelibsiz. Qadamingizga hasanot. Shu ustoz bilan biz birinchi ko'rishganimizda ko'p yaxshi niyatlar qilgandik. Bugun Xudo ortig'i bilan berdi. To'g'rimi, ustoz? To'g'ri. Salomat bo'ling. Sizlarni eshitib, sizlarni havas qilib san'atga qadam qo'yganmiz. Shuning uchun tom ma'noda bizga ustoz bo'lasiz. Sog' bo'lib yuring, umringiz uzoq bo'lsin. Biz ham sizni yoshingizga kirganimizda mana shunaqa yigitdek bo'lib, dunyoni u chetidan bu chetiga borib yurish bizga ham nasib qilsin. Tabriklayman, sog' bo'ling. Hozir mana shu birinchi qo'shig'im sizlarga, shaxsan sizlar uchun qabul qilasiz. Rahmat. Rahmat. Bu yurtda allasiz tong otmas, sof oltin meroslar zanglamas. Bu yurtda allasiz tong otmas, sof oltin meroslar zanglamas. Chin san'at til millat tanlamas,
چن سنت تل ملت تن لمس سحنلر گردن افگنلر سنت تن وقتن تابگنلر سحنلر گردن افگنلر سنت تن وقتن تابگنلر aylanar charxpalak yil zamon o'tdilar ustozlar xush zamon aylanar charxpalak yil zamon o'tdilar ustozlar xush zamon shogirdlar ko'ksida faxr shon guvoh bo'l tabarruk maskanlar sahnadan baxtini topganlar guvoh shul تبرک نسکنلر سخندن وقتن تاکنلر دلرگه اولشب زوق سرور مشقت زحمت کداش برور larga ulashib zavq surur mashaqqat zahmat kardosh berur lazzati oq shirin dard erur bol izlab tikongur o'tganlar uyqusiz xonimlar topganlar bol izlab tikongur o'tganlar uyqusiz xonimlar topganlar qalblarni to'ldirib navoga avjingiz yetsin ey samoga o'zbekni taniting dunyoga ko'hna yurt tuprog'in o'pganlar san'atdan baxtini topganlar o'zbekni taniting dunyoga ko'hna yurt tuprog'in o'pganlar san'atdan baxtini topganlar bu yurtda allasiz tong otmas sof oltin meroslar zanglamas chin san'at til millat tanlamas chin san'at til millat tanlamas sahnalar gardini o'pganlar san'atdan baxtini topganlar sahnalar gardini o'pganlar san'atdan baxtini topganlar Abad ko'nglim giriftoring sening chora qil kim bo'ldi jonim asru afkoring sening ey azaldan to abad ko'nglim giriftoring sening chora qil kim bo'ldi jonim asru afkoring sening dilbarimning nasxatida yo'q turur rasmiy vafo ey ko'ngilni yerga yetkay nolay zoring sening yo'q turur rasmiy vafo ey ko'ngilni yerga yetkay
canım asıl afkarın senin senin Çağda başımga teyre üçün kelbegim Bari kırmış bulgamin bir lahza didarin senin Can verir çağda başımga teyre üçün kelbegim Bari kırmış bulgamin bir lahza didarin senin Şer içinde bulsa usluk sözüge yok itibar Kanıma bir gey panukluk iki ay yarin senin Şer içinde Köylüm giriftarın senin Çara kıl kim buldu canım Asrın afkarın senin Senin, senin, senin O'zbekiston xalq artisti Munojot Yo'lchiyevani taklif etamiz. 1980-yillari O'zbekiston davlat masalan teleradio komitet qoshidagi maqomchilar ansamblida endigina hali 20 yoshga to'lmagan qiz talaba bo'lishga ham ulgurmagan qiz ana shu yerda ish boshlaganman. Va mana shunday san'at darg'alari oldida birga yelkama-yelka ish boshladim. Bularning ichida Hadixonim Yusupova, Bertaxon Davidova, mana Izro Malakov, Isoq Katayev birgalikda biz ish boshlaganmiz. Ularga havas qilib, men juda ham xursandmanki, mana bugun xalqimiz sevgan, xalqimizning qalbidan chuqur o'rin olgan darg'a san'atkorlarimiz yurtimizga tashrif buyurishi. Men o'z navbatida xalqimiz nomidan, butun san'atsevar xalq nomidan ham yurtboshimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirmoqchiman. Mana uzoq yurtlarda yashab yurishlarim bilan birgalikda san'atni maqom ijrolarimizni butun dunyoga targ'ib qilishda, tanitishda o'zlarini mehnatlarini ayamayaptilar. Men ularga sog'lik salomatlik tilayman, uzoq umr tilayman, ijoddan charchamasinlar. Dugoh Husayniy, Fuzuli g'azali. Thank you.
Ислаблар үшін дәвірамызын төріге Бұхара Яхудилері конгрессі координаторы Рафаэль Никталовны тәкліп қымақшымыз. Мархамад. Сегодня мне выпала большая честь от имени президента конгресса Бухарских евреев США и Канады Бориса Ефраимовича Кандова, присутствующего здесь в зале. Давайте ему похлопаем. Поприветствовать своих соотечественников. Мы у себя на родине и безмерно счастливы, что имеем возможность присутствовать на признании, которое стало свидетельством того большого вклада. Небольшой народ бухарских евреев, который проживает тысячелетиями в Узбекистане, музыкальную культуру Узбекистана, Таджикистана, а сегодня и Америки. И лицом этой культуры сегодня стал народный артист Узбекистана Эзро Малаков. Все эти годы мы активно работали над тем, чтобы праздник, который сегодня мы присутствуем, состоялся. И мне очень приятно, что здесь присутствует не только большая делегация из Америки, но и не менее многочисленная делегация из Израиля. Я приветствую всех наших израильтян. Также нам приятно видеть в зале господина Сафаева, который заложил основу, тот мощный фундамент узбекско-американской дружбы, той народной дипломатии, которая была поддержана многие годы, присутствующей здесь Гулей Назаровной Ахуновой, которая была председателем узбекского американского общества. Спасибо вам большое, Гуля Апа, за все, что вы делаете на благо нашей Родины и наших контактов. Мы в Нью-Йорке проводим каждые два года международный фестиваль «Шашмахом Forever». Этот фестиваль всегда проходит под руководством нашего дорогого Эзро Ашуровича. Первый фестиваль был посвящен Тургуну Алиматову, второй посвящен был Левиче Бабаханову, третий фестиваль был посвящен Нерью Аминову, и четвертый фестиваль был посвящен Юнусу Раджаби, сын которого Хасан Ака присутствует и был также лауреатом этого фестиваля. Мы вас очень любим и гордимся, что несем культуру узбекского народа в Америке. Все мы любим нашу музыку, гордимся ею и несем по жизни в любой стране, где бы мы ни находились, помните, бухарские евреи – послы мира и великого шашмакома. Спасибо вам. Очень Ибрагим Фируста, Фирус и Киашлясн Тинглейсис. Мархамад. Oh, see you.
Ашер Ибрагимов. Учропа, мана сиз ёшлигиз ўтган, ёшлигизда ашулалари қулоғизга сингиб кетган санаткорларимиз бугун концерт қўйишмоқда. Таассуротларингиз қанақа? Мен ҳалги асволингизга асосий жавоб, албатта Муҳаммад Шамаевнинг кўчалар деган ашуласини эшитганда, албатта ҳаммамиз ларзага келамиз. Ёки бўлмаса Изро Малакити қурбон бўламан деган ашуласини эшитсак, булар мана мен бир неча бор шу Америкага борганимда Ушел я тогда без концертов, кое-где без. Без Узбекистана, хмат курсет, халк артистлер, хмат курсет, кен артистлер были в Оргамбис. Меня, например, Мунаджат Хан Юльчиева, Асад Мулда Асал Худжаева, Улам Джон Йохуб, Купкин, Купкин, Башка, Юльдис Хан Сманова. Ушел я тогда, худо улар без бур, я опас скилды, я сине скилды, я бур джигар скилды. Мен ватаным, Узбекистанны кумсеймиз биз, Узбекистан таомларын кумсеймиз, музыкаларын кумсеймиз, урф-одатларын кумсеймиз дейшади. Шу менен бирге, ҳар бир Наврузда биз албатта ўша Америка Қўшма Штат Нью-Йорк шаҳрида Наврузда биллалашиб ўтқизамиз. Қисқаса айтганда, бугун мана бизнинг халқимиз жуда ҳам бир яхши кайфиятда, ҳаммамиз ҳам бир шу ашъорларни эшитсак Шу санаткорларни кўрсак деган ниятда келдим. Мен ўйлайманки, бугунги концерт жуда ҳам чиройли ўтади деб ўйлайман. Охунова Гулчеҳра Назаровна. Мен иқтисод фанлари доктор, профессор. Ўзбекистон Америка Дўстлик Жамияти раисининг ўринбосари. Айлагач. Ҳолхожа Тўхтасинов мусиқаси, Алишер Навоий ғазали. Полина Хаимова ижросида тинглайсиз. Раҳмат. Антарапшалай
Shavkat aka, mana bugungi ustozlarimizni ko'rib, mana siz bular bilan birga ishlagansiz, birga ulg'aygansiz desam bo'ladi. Nimalarni his qildingiz ularni ko'rib? Necha yillar ishlaganmiz birga. Bular juda yetuk san'atkor. Xalqqa yetkazib qo'ygan, xalq sevadigan san'atkor. Haqiqatda o'sha Shashmaqom deymizmi? Toshkent Farg'ona yo'li maqomlar deymizmi? Hammasini o'rniga qo'yib, juda maromiga yetkazib aytgan ashulachi. Zira Malakxon xuddi shunday. Mana shu yerda radioda birga ishlaganimizda juda katta asarlarni uncha-muncha odam qo'lidan kelmaydigan asarlarni ijro etib xalqqa bashida qilib ketgan. Hozir ham juda zo'r ashulachi deb hisoblayman men. O'sha eshitadiganlarim bor. 5-6 ta bo'lsa, shularning ichida eng zo'rlari shular. Sabo bilan Temin Hasanov musiqasi Dushan Fayzi she'ri. Ijro etadi Polina Qayimova. Polinaxon asli hamshiralar. Shundaymi? Mana hamshira mana shunday chiroyli ashulani sizlarga taqdim etdi. Mana bu yerda tomoshabinlarimiz orasida yig'lab tinglab o'tirishibdi Habiba Xonimani eslab. Salomat bo'ling. Katta rahmat. Endi hamshirani shifokorni davraga taklif qilamiz. Asli vrach, psixiatr. Marhamat.
Daniel Hayimov ijrosida bir harakat dinlaysiz. Qalsilim barki hawa Masnadim kuyi marama Tefarao prao Zor kuyum tanta zinda Nibarao gutsao Rahim kuyum Abdunabi, bugungi konsertda ustozlar bilan bitta sahnaga chiqyapsiz. Qanaqa hayajonlantiryapsiz? Amerika Qo'shma Shtatida yashab, o'sha yerda ijod qiladigan bizni o'zbek san'atimizga shunaqangi o'zlarini bir beminnat bir hissalarini, xizmatlar hissalarini qo'shgan, xizmatlarini qilgan bugun ustozlarimiz kelibdi. O'zbekiston xalq
артисты Изро Малаков. Изро Малаков дегенде Узбекистанда 7 yaştan 70 yaşgacha hamma u kishini biladi, ashullarini eshitadi, tinglaydi. Izro Malaka desa birdaniga hammani ko'zining oldiga qurbon olam keladi. Yoki boshqa aytgan asarlari keladi. Avvalambor mana Muhabbat Shamayeva yana ko'p shogirdlar bilan birgalikda kelib, mana shu yerda bir hamkorlikda o'zbek san'ati ustozlari bilan birgalikda mana shunaqa chiroyli bir konsert tashkil qilinibdi. Qolaversa Izro aka mana o'zini o'sha yerda bir ijodini to'xtatmasi, mana shu bir 50-60 kishiga yaqin yoshlarni yig'ib turin, shu o'zimizni maqomlarimizni, o'zimizni o'zbek san'atini shunaqangi bir targ'ib qilib yuribdi. Bu odamga avvalambor kuch-quvvat tilaymiz, sog'lik salomatlik tilaymiz. Mana 80 yoshda hali ham bir zabardast bir yosh yigitga o'xshaydi. Ko'z tegmasin insonga. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Sahnamizga Tamara Katayevani taklif etamiz. O'zbekiston xalq artisti Isoq Katayevning kelinlari bo'ladilar bular.
o'zbek milliy mumtoz ashullarimizni buyukligi haqida hech narsa demasak ham, jim tursak ham bo'ladi. Chunki okean ortida ham o'zbek ashullari mana shunday yangrab turibdi. Men nechun sevaman O'zbekistonni? Tuprog'in ko'zimga aylab to'tiyo. Nechun vatan deya yer u osmonni muqaddas atayman, atayman tanho. Aslida dunyoda tanho nima bor? Paxta o'smaydimi o'zga elda yo? Yoki quyoshimi sevgimga sabab? Axir quyoshlik-ku butun Osiyo. Men nechun sevaman O'zbekistonni? Bog'larin jannat deb ko'z-ko'z etaman. Nechun ardoqlarkan tuprog'ini men o'paman? Tuprog'ing bebaho vatan. Aslida tuproqni odil yaratgan, taqsim aylagan ko yer yuziga teng. Nechun bu tuproq deb yig'ladi Furqat, o Qashg'ar tuprog'i, qashshoqmiding sen xo'sh? Nechun sevasan O'zbekistonni? Sababini aytgin desalar menga, shoirona go'zal so'zlardan oldin men ta'zim qilaman ona xalqimga. Xalqim, tarix hukmi seni agarda mangu muzliklarga eltgan bo'lsaydi, qorliklarni makon etgan bo'lsayding, mehrim bermasmidim o'sha muzlarga. Vatanlar, vatanlar, mayli gullasin bog' unsin mangulik muzda ham, ammo yurtim sening faqat boyligingman, atayman tanho. Aslida dunyoda tanho nima bor? Paxta o'smaydimi o'zga elda yo? Yoki quyoshimi sevgimga sabab? Axir quyoshlik-ku butun Osiyo. Men nechun sevaman O'zbekistonni? Bog'larin jannat deb ko'z-ko'z etaman. Nechun ardoqlarkan tuprog'ini men o'paman? Tuprog'ing bebaho vatan. Aslida tuproqni odil yaratgan, taqsim aylagan ko yer yuziga teng. Nechun bu tuproq deb yig'ladi Furqat, o Qashg'ar tuprog'i, qashshoqmiding sen xo'sh? Nechun sevasan O'zbekistonni? Sababini aytgin desalar menga, shoirona go'zal so'zlardan oldin men ta'zim qilaman ona xalqimga. Xalqim, tarix hukmi seni agarda mangu muzliklarga eltgan bo'lsaydi, qorliklarni makon etgan bo'lsayding, mehrim bermasmidim o'sha muzlarga. Vatanlar, vatanlar, mayli gullasin bog' unsin mangulik muzda ham, ammo yurtim sening faqat boyliklaring uchun sevgan farzand bo'lsa, kechirma aslo. Sahnaga O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevni taklif etamiz. Alisher Navoiy nomidagi davlat mukofoti sovrindori, ustoz san'atkor bugun yangi asarlarini sizga taqdim etadi. Ostonangdan ayrilma. Sherali Jo'rayev musiqasi va she'ri. Saltanat bu oyurik Kaşanengden ayrılma Saltanat bu oyurik Kaşanengden ayrılma Gerçi boy kuş bulsaydı hem Seyran eyden ayrılma Otay onay kız oğlin Hem han eyden ayrılma İş kalavli bir uttur Muhabbet pak tuyg'udir Aşık bo'lsang hech qachon Jononingdan ayrilma Thank you.
güzellik bu afettir. Aşıklar hem bir hesap, güzellik bu afettir. Aşıklar hem bir hesap. Ne senemler niqabda, ne güzeller bir hicab. Gülni izip izlerler, gülni üzüp izlerler. Köz yaşı bulgay gülab, güzel bolsen can geçam. Bir an güçü yarını top, güzel bolsen can geçam. Bir an güçü yarını top. Gülge sadık tikendi, divanenden ayrılma. Yigit bo'lsang odam bo'l, olchoqlarga qo'l berma. Oqib turgan buloq bo'l, bechoradan yuz burma. Gödekke köz kulağ bol, münafıkla ultırma. Tirikçilik sebep köp, tirikçilik sebep köp. Çet ellerde yürsen ha, tirikçilik sebep köp. Çette sultan bolsen ha, kindik kanın tökülgen. Aşık bulsan hiç kaçamam, cananından ayrılmam. Hoş geldiler, hoş geldiler. Biz bu braderlerimiz Yahudilerde juda yaxshi ko'ramiz. Biz birga katta bo'lganmiz bu yerlarda. Mana shu turgan joyimizdan shunday nariyoqda mahalla bo'lardi. Shu mahallada menga bular chaqirib, men yosh bolaman, ashulachiman. Lekin qayerdan bildi bular men
ikkita uchta ashulamni eshitgan. Olib kirib bular mehmon qilib xalta palovida osh berar edi menga. Endi sizlarni men bu yerda ko'rganimdan g'oyatda mamnunman. Ilohim, bu yurt hammangizga ochiq endi. Xohlagan paytingizda, xohlagan soatingizda, xohlagan sekundingizda bizi uyimiz, bizi vatanimiz, uyimiz, joyimiz, xonadonlarimiz sizlarga ochiq. Xush keldinglar. Uzro aka, marama. Katta rahmat. Uzro aka, sog' bo'lsinlar. Men bu kishini ovoziga hayron qolardim. O'sha yosh bolaligimda Ma'murjon Uzoqovda ashulasini aytardim. Toshkentga kelganimda 65-yil edi. 1965-yil edi. Filarmoniyaga studiya ochilib kirib qoldim. Unda yigit bo'layotgan paytim ekan, yuqori pardaga chiqmay qo'ydi ovozim. Keyin Volkov degan domla bor edi. Haqiqatda menga yo'l ko'rsatgan bitta ulug' odam. Shunga bitta qarsa ich olaylik. Men ashulani boshlasam, qarasam mayorim qisilib qolyapti. U kishi ko'rdi-da, Sherali, podashli dedi. O'zim zo'rqa tushunaman gaplarini. Yangi kelganman Toshkentga. San dedi, bunaqa balanddan aytma dedi. U bo'ladi keyin dedi. San endi mana bu basdan ayta ashulani dedi. Hech kimda bunaqa ovoz bo'lmaydi dedi. Mana shu odam sabab men ovozim 3ta oktavaga chiqa oladigan bo'ldi. Bemalol bo'ldi. Endi sizni ovozingizni ko'rib men hayron qolganman o'shanda. Bu basni ham aytyapti. Ho, palaklarni ham aytadi-da. Bitta qarsa shu odam. Kelginay jonu dilim sen meni yonimda tur. Yondan ey, belki menim aylanar qonimda tur. Beqaror qon bu nadir sen shirin jonimda tur. Bevafo jon deydilar pokiza imonimda tur. Har yomonu yaxshi kunda barcha imkonimda tur. O'ngda tur, yo so'lda tur. Do'st bo'lsang yonimda tur. Man do'st man. Xonadon obod bo do'st garbuvat vayronam. Bequdumi do'ston vayrona shud koshonam. Do'stku, qaddi bukilmas deydilar qon kechsa kechmagay mard do'stidan molu jondan kechsa ham bormadi gerchi raqiblar zar choponing yesam
گرچ تقدیر خوش کرد یولینگه گلر ساچسام میل هر نی کشسام میل هر نی کشسام دوست بوسن یانمده تو دوست بوسن یانمده تو Buxoro yahudilari, yahudi Tavrot dinini ham yaxshi biladi. Yaxshi tushunadi. Qur'onni ham hammasidan xabari bor. Bir kuni meni mehmon qilishdilar. Shulardan gap boshlagandan keyin men hayron qoldim. Bu miyada shuncha gap sig'armikan deb. Qoyil bo'lsiga kelyapman. Qaybatchilar top top bo'lar munofiq nonko'ru soxta do'sting dushmaningga aylanar mayli har ne gap bo'lar do'st bo'lsang yonimda turar gulmasam sumbulmasam Durmasan, yazar mısan? Hafız, dostum, uzra mısan? Kayda bolsan, bol vele. Sen benim yanımdasın Dost bu sen yanımda tur Dost bu Katta rahmat, hurmat qilibsiz, ilohim xudoning hurmatiga bo'ling. Nakim men, butun dunyo o'zbeklari, Buxoro yahudilari sizni juda ham yaxshi ko'rishadi. Siz ko'p narsani bilasiz. Ko'p qo'shiqlar yasadiz. Hozir maqomdan gapirdim, Navruzi ajam degan kuy bor. Ana o'shanda so'z solgansiz. Sog' bo'ling. Matin ada bo'lmagan Dunyo kezib izlasam o'xshashi topilmagan Bu dunyoning jannati noming tildan qolmagan
ana yurt Uzbekistan Altınge tapılmadan Güllegen vadilerin güzellikke endaze Semerkandı Buhara Kim dünyada avaze Yerde hürü peridi Kızların gül gül taze Oğlanların mert gerur Namertlik satılmadan Сахнага миннатдорлик сўзларини билдириш учун Габриэл Хаимовни таклиф қиламиз. Марҳамат. Ҳурматли ва муҳтарам тамошобинлар, санъат, қўшуқ ва гўзаллик шайдолари. Бугун барчамиз учун катта тантана, қувонч Ajoyib san'at va qo'shiq bayrami. Barchamizning kindik qonimiz tomgan makonimiz go'zal, serquyosh, mehmondo'st,
Mehmon Navoz O'zbekistonimizda. Non shahri, shahri azim Toshkentning Turkiston san'at saroyida yaqinda O'zbekiston prezidenti buyuk va xalqparvar inson, xalqlar do'stligi kuychisi va tarannumchisi, hurmatli va muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev qo'llaridan Washington shahrida 80 yillik yubileylari arafasida O'zbekiston Respublikasi xalq artisti faxriy unvonini olgan mashhur hofiz, usta san'atkor, maqom targ'ibotchisi Ezro aka Malakov konsertiga xush kelibsiz aziz do'stlar. Muhtaram Ezro aka, siz buyuk sarkarda bobomiz Amir Temur tug'ilgan shahar Shahrisabzda tug'ilib voyaga yetdingiz. Men ham Shahrisabzlik bo'lganim uchun siz bilan faxrlanaman. O'zbekistonimiz tinch bo'lsin, mustaqillik abadiy bo'lsin. Katta rahmat, salomat bo'ling. Samimiydir so'zlar uchun. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling. Sahnaga O'zbekiston xalq artisti Izro Malakovni taklif etamiz. Gul faslidir Hamid Olimjon so'zi Fahriddin Sodiqov musiqasi.
Alisher Navoiy g'azal bilan aytiladigan zebo ashulasini tinglaysiz. Ustoz gullarni qabul qilasiz. Ustoz yana hali chiqadilar, gullarni hammasini berib qo'ymanglar. Yo ko'pmi gullarimiz? Ko'p ekan, ko'p ekan. Rahmat. Rahmat. Yordam berib yuborasizlar gullarga. Olqishlarimiz davom etadi. Rahmat. E'tibor uchun, gullar uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar. Men hozir ustoz Gullo gullarga qadar ustozlarni sahna madaniyati, odobi haqida ikki og'iz aytmoqchi edim. Sahnaning ortida barchamiz sevgan, kutgan san'atkorimiz. Agar ta'bir joiz bo'lsa, o'zbek malikasi desak xato bo'lmaydi, Muhabbat Shamayeva turibdilar. Biroz qarsaklar. Ustoz rahmat. Rahmat. Mana shu madaniyat, mana shu sahna madaniyati hammada bo'lishi kerak deb o'ylayman. Ustoz katta rahmat. Muhabbat Shamayeva. Marhamat. O'zbekiston o'rgilay. Ilyos Mallayev she'ri xalq musiqasi. Qonayir guldik makonim O'zbekiston o'rgilay.
vatanım Uzbekistan örgüley. Fahrım o şöhret başanım Uzbekistan örgüley. Fahrım o şöhret başanım Uzbekistan örgüley. Ustum oğundum yerinde ey mukaddes ana yurt. Gülleringe satta canım Uzbekistan. Ustum oğundum yerinde ey mukaddes ana yurt. Gülleringe satta canım. Sabzayı boğay malahat meyvesi şirin şeker. Nomi maşhuri cehanım Uzbekistan nurgüley. Bahtası maşhur olam gallası min şoda dur. Maqom o'rgatib, doira san'atlarini, umuman bizning o'zbek milliyini qani juda ham yaxshi saqlashgan. Shuning uchun g'urlanib keldim, yaxshi ko'rib. Navbatdagi qo'shiq Soy sohili. Anvar Isroilov she'ri, Shavkat Mirzayev musiqasi. Yeah.
rahmat. Hasan Rajabi. Katta rahmat ustoz. Katta rahmat. Azerbaycan maqsadida. Mana senga olam olam gul etagingga siqqanicha ol. Gildiroz qasaklaringiz. Rahmat. Rahmat. O'rik gullaganda Manas Leviy musiqasi Hamid Olimjon she'ri. Спасибо, Фарух Акес. Салам Абдулин. Рахмат. Узбекистан халкатист Фарух Закиров. Кота рахмат. Икбол Досмухамедова. Очень приятно. Барно. Очень приятно. Спасибо вам. Тарихи афсонави кучелер. Дону Закиров, мусиқаси Тураб Турашири. Узбекистан халкатисты.
hamisha go'zal va hamisha navqiron, hamisha 18 yosh muhabbat. Xalq artisti Muhabbat Shamayeva. Sahnaga ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti Izro Malakovni taklif etmasak va Qurbon o'lamni eshitmasak ketmaymiz degan muxlislarimizning talabiga binoan Izro Malakovni taklif etamiz. Marhamat.
husningda qurbon bo'lam. Halqai zulfi parishoninga qurbon bo'lam yo sana qurbon bo'lam. چشمم از تو لبی خندان یا قربان بولم، آفتابی روحی تابان یا قربان بولم، قدی شمشادی پیرامان یا قربان بولم، یا سنه قربان بولم. یکی کاشین کلمو یکی کزین چشمه نور برقرب آوی ندید زینه صافی کرنور بستنی در دو فرامین منی جانم و حضور یک نزاو که ایچینه سن کبی دردامه دول قدی نورسته لرزان یک قربان اولم یار سنه قربان اولم
bastingim tasadduq bu fuzuli qilajon Qadu bastingim tasadduq bu fuzuli qilajon Qaddi shamshodi xiramoninga qurbon olam Yor sana qurbon olam Qadniye shamshodi xiramoniga qurbon olam Yor sana Aziz do'stlar, qadrli yurtdoshlar, bugun o'zingiz ko'rib guvohi bo'lganingizdek, milliy mumtoz san'atimizning kuchi dunyoni qaysi chetida bo'lmang, qalblarni larzaga keltirishiga yana bir bor amin bo'ldik. Bugun sog'inch, didor kechasi, mehr muhabbat bayrami bo'ldi desak mubolag'a emas. Mana shu bayramni, mana shu go'zal kechani tashabbuskori bo'lgan muhtaram prezidentimizga eng avvalo katta tashakkurlarimizni izhor qilamiz. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligiga, O'zbek konsert davlat muassasasi Toshkent shahar bo'limiga, Turkiston saroyi rahbar va xodimlariga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Konsert rejissyori Zokir Qayumov va albatta bizni qadrli mehmonlarimizga siz azizlarning otashin olqishlaringiz. Katta rahmat. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligini maxsus tuhfalari. Sog' bo'linglar. Katta rahmat. Xalqim, buyur menga yumushlaringni. Amring ado etay toki jonim bor. Boshimga olayin tashvishlaringni, qadoq qo'llaringni o'payin takror. Sharafli qarzim bor, uzmog'im kerak. Senga fido bo'lsin umrim, hayotim. Seni deb yonadi bu yonal yurak. Senga qo'shiqlarim bor u bisotim. Marhamat ustoz. Mana shunchalik O'zbekistonning mehri baland, xalq chidamli. Kim biladi uni? Bizlar tark etib ketgan ekanmiz. Lekin har kim xatosini bo'yniga olsin. O'zbekiston bizlarni tarbiya qildi, undi, o'stirdi. Qaysi davlat bu ishni qiladi? Hamma esidan chiqib ketishi kerak edi. Yo'q. Bu hammasi Xudodan. Mana shunaqa prezidentni bizaga Xudo ato etdi. Biz jonu dilimiz bilan bu insonni qo'llab-quvvatlab, qayerda bo'lmasa, hammamiz bir jon bo'lib shu insonga yordam berib, O'zbekistonni baland pag'onalarga iloyim ko'tarilsin. Xudo iloyim osoyishtalik, eson omonlik, tinchlik barqaror bo'lgani rost bo'lsin iloyim. O'zbekistonni mustaqil bo'lgani ilohi rost bo'lganiku rost, mustaqil bo'lgani abadiy bo'lsin.